Assalomu alaykum, kanalim muxlislari, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga obunachilarimning iltimoslariga ko'ra burama bo'g'irsoq tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Marhamat, tomosha qiling. Buning uchun avval xamir tayyorlab olamiz. Bizga 120 gram iliq suv, 120 gram sut, 200 gram eritilgan margarin kerak bo'ladi. 2 osh qoshiqda shakar solamiz. 1 choy qoshiqda tuz solamiz. 80 gram o'simlik yog'i yoki zaytun yog'i solamiz. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Xamir uchun elakdan o'tkazilgan 750 gram un kerak bo'ladi. Unni solib xamir qoramiz. Xamirni qorib olib, xamirga biroz ishlov beramiz. Men xamirga chamasi 5-10 daqiqa ishlov berdim. Endi xamirni paketga o'rab, 1,5-2 soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Vaqt o'tgandan so'ng xolodilnikdan xamirni olamiz va 2 bo'lakka bo'lib olamiz. Xamir bo'laklariga dumaloq shakl beramiz va yana xamirni paketga o'rab, biroz tindirib qo'yamiz. O'zinglar ham bilasizlar, xamirni qancha yaxshi tindirsak, xamir shuncha ochilishi oson bo'ladi va yengil yoyiladi. Mana endi xamirni bir bo'lagini olib, un sepib ochib olamiz. Keyin esa o'qlov yordamida xamirni yoyishga o'tamiz. Xamir yoyayotgan paytimizda ozgina margarin eritib olamiz, chunki xamirni yuziga margarin surish uchun. Xamirni katta qilib ochib oldik. Endi eritilgan margarinni olib, yuzidan surib chiqamiz. Xamirni ko'rsatkich barmoq bilan o'lchab, kesib olamiz. Ko'rsatkich barmoqchalik belgilaymiz. Ko'rsatkich barmoq 7 sm bo'ladi. Ya'ni menda 7 sm. Xohlasangiz ko'rsatkich barmoq bilan, xohlasangiz santimetr bilan 7 sm dan o'lchab kesib chiqamiz. Lenta shaklida kesib olamiz. Keyin xamir bo'laklarini 4 tadan qo'yib, mana shunday taxlab olamiz. Mana yana barmog'imizni qo'yib turib belgilab chiqamiz. Bir barmoq keladigan shaklda kesib olamiz. Yana bir bor aytib o'taman, bu yerga 4 ta xamir taxlandi. Mana ekranda ko'rib turganingizdek, bo'g'irsoqlarni yasaymiz spiral shaklda. Aylantirib turib, ezib spiral shaklda yasab olamiz. Ekranga diqqatingizni qaratib turing. Mana bir necha bor ko'rsatib o'tganman. Mana shunday konfetchalarga o'xshab bo'g'irsoqlarni qo'limizda yasab olamiz. Bo'g'irsoqchalarni idishga terib, xolodilnikka yarim soat, 1 soatga qo'yib qo'yamiz. Bu paytda yog' qizdirib qo'yamiz va yarim soat, 1 soat o'tgandan keyin bo'g'irsoqchalarni past olovda pishirib olamiz. Past olovda deganimdan keyin miltillab turgan past emas. O'rta olovdan sal pastroq, past olovdan sal balandroq bo'lishi kerak. Chovli bilan aralashtirib turamiz, ya'ni kovlab turamiz. Bo'g'irsoqlar qip-qizarib pishgandan keyin yog'ini silqitib idishga suzib olamiz. Yog'ga birdaniga ko'p bo'g'irsoq sovormanglar. 5-6 ta idishingizga qarab 6 ta 7 ta solib pishirib olamiz. Men boya ham sizga aytib o'tdim, men pishirayotgan bo'g'irsoqlarning hajmi kichikroq, maydaroq. Faqat
ko'rsatkich barmoq bilan o'lchab kesamiz xamirlarni. 7 sm bo'ladi, bu tarafi 1,5-2 sm bo'ladi. Bo'g'irsoqlar tayyor bo'lgandan so'ng sirop tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga 2 stakan shakar, 1 stakan suv kerak bo'ladi. Shakar bilan suvni solib aralashtirib olamiz va olovni tegini yoqamiz. Olovni yoqqandan so'ng ham aralashtirib turamiz. Ushbu siropga limon bo'lagidan 2 dona solib yuboramiz va aralashtirishni davom ettiramiz. Qaynab chiqqandan so'ng 10 minut past olovda qaynatib qo'yamiz. Sirop quyilib ketishi kerak emas. Sababi bo'g'irsoqlar spiral shaklga ega, o'sha har bir spiral shaklga ega bo'lgan bo'g'irsoqlarni orasiga sirop kirib, bo'g'irsoq siropni shimishi kerak. Ana shuning uchun sal suyuqroq bo'lishi kerak. Siropni, ya'ni sharbatni olovdan olib, boshqa idishga solamiz. Sal sovutib olamiz. Tezroq sovishi uchun boshqa idishga solib, birpas aylantirib olaman. Mana endi bo'g'irsoqchalarni siropga solib, siropga shimdirib olamiz. Taxminan 30 sekund ushlab turamiz. Siropni shimib olgandan so'ng idishlarga terib olamiz. Albatta siropdan silqitib olamiz. Sizga boya ham aytib o'tdim, bo'g'irsoq spiralga o'xshab buraladi. Har buramasini orasiga sirop kirib, bo'g'irsoq siropni shimishi kerak. Ana shunda xuddi paxlavaga o'xshab yeganingizda og'zingizda eriydi. Mana sizga yana bir bor ko'rsatib o'taman. Siropni ichiga 30 soniyaga solib qo'yamiz. Siropni shimib olgandan so'ng siropdan silqitib idishga olamiz. Ya'ni chiroyli idishlarga taxlab chiqamiz. Men sizga xamirni bir zuvalasini tayyorlab ko'rsatdim. Qolgan ikkinchi zuvalasi hali turibdi. Mana bu bitta zuvaladan tayyor bo'lgan bo'g'irsoqlar. Juda ham chiroyli, ham mazali, yaraqlab turibdi. Bo'g'irsoqlarning ustidan maydalangan yong'oq yoki oq kunjut sepamiz. Bo'g'irsoqni original retsepti bo'yicha oq kunjut sepilishi kerak. Lekin hali aytib o'tdim sizga, yeganingizda paxlavaga o'xshaydi deb. Shuning uchun men yong'oq sepmoqchiman, ya'ni yong'oq sepib chiqamiz. Ha, aytgandek, yong'oqni maydalab pichoqda bo'lib olamiz. Ikkinchi zuvalani ham yoyib olamiz, lekin xamirni yoymasdan turib, mana 2 ga bo'lib kesib olamiz. 2 ga kesib olganimizdan so'ng o'qlovni orasidan olamiz. Mana endi xamirga yana barmoqlarimizni, ya'ni ko'rsatkich barmoqni qo'yib turib, xamirni bo'laklarga bo'lib olamiz va bo'g'irsoqlarni yasaymiz. Bu bo'g'irsoqlarning hajmi kattaroq, uzunroq bo'ladi. Xohlasangiz shu usulda tayyorlashingiz mumkin. Mana bunisi shu ikkinchi zuvaladagi bo'g'irsoqlar. Birinchi zuvaladan tayyorlangan bo'g'irsoqlar maydaroq edi, bunisi yirikroq. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.